Bizge yordan bir şüt sizlerge Toshkentga bordi. Siz yordan so'rab borgan. Mana hozir bizni qarang, bitta misol. 1 kilo bug'doyni har narxi nechi pul? 1500. Ko'chada bahosi nechi pul? 3000. 1 kilo paxta yog'ingiz nechi pul? 14000. 1 kilo shurutingiz nechi pul? 3000. 1 kilo shurxangiz nechi pul? Bitta kirsog'ingiz nechi pul? 1 kilo paxtaning narxi nechi pul? Kim yetishtiryapti? Kim yetishtiryapti buni? Seni qancha qarzing bor? Qarz bo'ladi-da, tan narxi. To'g'ri qo'y, qaysi firma ishlamaydi? Ana shu. Bir kilo omuqda endi narxi nechi pul? 2.5 so'm. Birjada 1980 so'm. Bir kilo bug'doyni narxidan nechi pul qimmat? Bir kilo salatga nechi pul? Nimaga buni so'ramaysiz? Bir kilo o'g'it nechi pul? Bir kilo o'g'it. Ammo bo'z nechi pul? 5.5 so'm. Bir kilo azotingiz nechi pul? Bir gektar buyut, bir gektar g'allani o'rish 480 ming so'm bo'ldi. Bu yerda 23 gektar g'alla ekkanman. Hisoblab ko'ring. 60 million bo'ladi. Qayerdan to'laydi fermer? Kim ko'radi buni? Kim eshitadi buni? Ertaga buni seni soliqdan qarzing bor, seni suvdan qarzing bor, bu qarz bo'ladi. Sen ishchi o'rni yaratyapsan. Tanarxni ko'rish kerak. Bu ertaga baylonini ur degan joyi yo'q hech joyda. Meni bitta xabarim. Hozir sizlarni men nima qilayotganingizni tushunmadim. Buni bu yerda o'tirganda nechta texnikasi bor? Ertaga texnikasini ertaga qayerdan qoplaydi? Bu 80%ini to'lab qo'yibdi. 15%ini buni ertaga klassli jonavorlar meni ham doim ishchiga o'tkazib qo'yibdi. Meni ertaga doim ishchi bo'lsam, men olgan texnikam, qilayotgan ishlarim, kreditlarim kim yopadi buni? Meni avlodim ham yopolmaydi. Meni otam mana shu yerda mehnat qilgan. Meni bolam ham mehnat qilishi kerak. Meni ikkita bolam bor, farzandim bor. Aka, meni to'g'ri tushuningizlar. Men shu yerda yuvanib chiqib keldim hozir, bor-ku. Ikkita farzandim, men birov 2 sinfda o'qiydi, birov 5 sinfda o'qiydi. Shunday uyga keldim hozir, ishonsalaringiz, baqirgan joyim qolmadi. Shunday o'g'lim, ikkita o'g'lim kirib keldi meni oldimga. Dana dedi, meni bizni yerimizni olib qo'ydimi dedi. Bog'imiz nima bo'ladi? Tiplisamiz nima bo'ladi dedi. O'g'lim, bizni yerimizni hech kim olgan yo'q. O'zimiz ishlaymiz. Mana shu bolamni mening hali u bolam. Bolamning gapi menga shunchalik ta'sir qilgan, men uxlaganim yo'q. 1.5 oy bo'ldi aka. Mana borib ko'rishlaringiz mumkin. Mening shaxsan men qilgan ishimni bu yerda tahlil qilmang. Boring, joyiga boring, qilgan ishimni ko'ring. Qishog'imda boring. Yashayotgan joyimda boring. Meni kimligimni bilmoqchi bo'lsa. Bu mana meni hozir ariq qazdingiz. Men yiliga bir marta 7 km ariq qazadiman. Mana nomazakani o'zi qaniki. Nomazakani o'zi mana shu men yerda olganimda 10 sentr ham hosil bermasdi. 4.5 km o'zimni hisobimdan zevr qazdirganman. Allohga shukr, aka-ukam bor, oilalarim bor, qarab turgan yo'q. Lekin mana shu yerda xalqimiz ishlayapti. Bu nima degan gap? Bu klaster, klaster. Klasterga biz qarshi emasmiz. Klaster endi zavodini quraman. Nimasini qursa quraversin. Bizning nimaga bizning yerimizni olishga va'da bor? Prezident bo'lganimiz fermerlar yerini oldi, klasterga ber degan yo'q. 2020 yil 14-chi noyabrdagi selektorda degan javob. Nima bo'lgan? Biz ham shuni eshitishni xohlaymiz. Prezident bo'lganimiz nima deganini. Boshqa gap yo'q.